Biz Namangandan eshitib, mebelni sifatli bo'lishini bilib, sifatli bo'lganlarini bilib turib keldik-da. Mebellar yo'qdi. Qo'ldat ko'rmasin, ustalarni bir-biridan go'zal, bir-biridan rivojlanish juda katta. Bizda ustalarimiz oldida Turkiya mahsulotini ishlab chiqarishganlar ham damin oladigan holatda turibdi. Men juda ham xursandman. Mebellar sifatli, go'zal, mahsulotlaringizga gap yo'q. Qanaqa mebel oldingiz? Biz ugalog oldik. Yumshoq mebel ugalog oldik. Xudoga behisob shukr, ancha boshqa joylardan ko'ra arzon, sifatli, yaxshi mahsulotlar ekan. kuxinnilar ham ko'rdik. Juda ajoyib, bir-biridan bir-biri qaysi birini olish bilmaysiz. Juda ajoyib, hammasi ugaloglar ham. Juda mamnunmiz. Prezidentimizga ming rahmat. Bu tadbirkorlarga bunaqa joylarni yaratishga bosh bo'lib, bu harakat qilib, harakat qilib, ilgari bunaqa narsalar bormidi? Tadbirkorlarga, bunaqa ishbilarmonlarga bunaqa sharoit yo'q edi. Sharoitlar ming rahmat. Sharoitlarni juda chiroyli yaratib berdik. Biz ko'rganmiz, biz bilganmiz ilgarigi holatdagi sharoitlar bunaqa emas edi. Hozirgi holatdagi sharoitlar har qancha ishlab chiqarishga harakat qilgan, har qancha tadbirkorlik qilaman tutganlarga sharoitlar bor ekan. Ming rahmat. Salomat bo'lsin iloyim.